biz bo'yoqchilik kasbi bilan shug'ullanamiz badanimizga tekkan bo'yoqni tamoman ketkazmasdan tahorat olib namoz o'qisak bo'ladimi bismillah vassalotu vassalam ala rasulloha agarda bo'yoq deganda kraskada hozirgi bo'yadigan mana shu kraska qo'lga tekkan paytda qotib qoladida tagiga suv yetishligidan man qilsa tarat komil bo'lmaydi torat bo'lmaydi buni albatta yuvib ketkazish kerak tarat qilgan paytda masalan kraska bo'lsa bir benzin bilan yuvib o'sha kraskasini ketkizsa uh, suv yetadigan darajada bo'ladi keyin torat qilish kerak ayollar qo'liga qo'yadigan laklari masalan kraskalari o'sha toratni uni tagiga suvni o'tkizshligidan man qilsa torati komil bo'lmaydi bu narsa juda e'tibor berishlik kerak bo'lgan narsalardan chunki bizga olloh taolo qur'onda buyurgan yuzlaringni qo'llaringni yuvinglar deganda mutlaq aytdimi yuzni yuvishlikka mana usuliy bir qoida bor mutlaq yansarifu ilal kamil mutlaq aytilingan narsalar komil darajada bajarishlikka borib taqaladi ya'ni yuzlaringni degani hamma joyini degani biror joy qolmasin qo'llaringda degani hamma joy agar qo'yda qo'lda bir tangadek joyi suv tegmay qolib ketsa ham torat komil bo'lmaydi o'shaning uchun shu kraska tekkan joylar agar bu kraskalar suv tegishligida man qiladigan kraska bo'lsa bo'lmaydi agar man qilmasa masalan ahakka o'xshagan narsalar bo'ladi bir xil suv tegishligini man qilmaydi masalan yoki xino masalan ayollar qo'liga qo'yadigan xino bular ham rang bo'lgani bilan lekin tagiga su suv o'tkazaveradi ammo suv o'tkazmaydigan kraska bo'lsa ranglar bo'yoqlar bo'lsa bu torati komil bo'lmaydi bo'lmaydiorat bo'lmaydi buni albatta ketkizib keyin alohida yuvish kerak bo'ladi ollohu alam